Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Biz bugungi videoda mana bu ko'rib turgan oshxona mebellarini narxlari, o'lchamlari, turlari hamda sifatlari haqida qisqacha ma'lumot berib tanishtirib o'tamiz. Qani unda boshladik. Agarda shu mebellar haqida bizga ma'lumot bersangiz, o'lchamlari qanaqa bo'ldi, narxlari qanchadan tushdi hamda sifatlari haqida. Xo'p, bu mebelimiz Farg'ona viloyati Yozyovon tumaniga Alisher akaning xonadoniga qo'ydik. Akril materialdan uzunligi 4 metr joyga qo'yildi, balandligi 260 bo'ladi. Antresolli high-tech fasondagi ishimiz bu. Materialimiz akrildan, stalishnisamiz Zavodskoy, Rossiyskiy bo'ladi. Mo'ykasi, shushurkasi mana bu yerda, shulari ichida. Xo'p, bu 4 metr joyga hozir umumiy 4 metr joy hisoblanmaydi, chunki bizda bu yerga hozir mana ulgushmadi, gaz qo'yiladi, joy tashab ketdik. Bu yerga hali endigi qo'yiladi. Bularni olib qo'yibdi, hali olib kelib o'rnatishmadi. Ularda umumiy hisobi shu bo'ydan 4 metrdan 60 santimetr, ya'ni 3.40 joy hisoblanadi. Narxlariga keladigan bo'lsak, bu ITH fasondagi antresolli ishimizni metri, pogona metri shu bo'ydan enigacha 1 metri 2 million 800 ming so'mdan. Bu joyga 3.40 joyga kelishilgan holda 9.5 million so'mga tushdi. 9.5 millionga tushdi shu ishimiz. Bu ishlar bu ishlarimizni tanishtirib o'tadigan bo'lsak, ruchkalari temir original ruchka, eshik chetlari PVC, zavodskoy stanoyda bosiladi. Shushurkamiz bor. Shushurkamiz ham patnuschasi bor bu yerda. Suvlarini bu yerga to'kib chiqarib ishlatsa bo'ladi. Vakuum eshik, o'zi tortadigan eshiklarimiz. Galadonlarimiz keng ichlari, mo'ykasi ichida. Agar agar buncha joyim baland emas meni asro joyga desa, klassik fasonlarimiz bor. Ularni video o'sha nima davomida sizlarga tanishtirib tashab o'tib ketamiz, ko'rsatib. Ularda narxlari 2 milliondan boshlanadi, pogona metrlari endi akril materialdan bo'ladi. Kafeli o'zimizdan ishlatib ustanovka hamma yo'g'i dastavkalari ichida. Bu nechta xonaga tushdi? Hozir bu 4 ga 5 xonaga tushdi. Osha 4 metr joyga bizga shu yer qulay bo'ldi, chunki sababi uy egasi bu tomonga shu bo'lak ham zakaz qilishgan. Bu tomon foydalanish uchun qulayroq deb kanalizatsiya shu gazlari shu tomondan kelib o'rnidan tushar ekan. Metri ashu bo'yidan enigacha, ko'pchilik kvadratiga desak, u shu ishni masalan to'rga hozir mana bu ishimiz 260 ga 4 metr, shuni kvadratga urib hisoblab olyapti-da, unda qimmatga tushib ketadi. Shunaqa tushunmovchiliklar bo'lyapti. Endi bu pogonometr hisoblanadi, bo'yidan oynigacha 1 metr, shu ishni butun bo'yicha. O'sha kvadrat hisoblanadi. O'sha kvadrat hisoblanadi. Lekin metriga masalan 2 million 800 ming so'm deyapmiz. Kelishilgan holda bo'ladi. Masalan, ishni ko'rib, ishni ustida o'zimiz kelishamiz. Masalan, u narxda hisoblasa falon pul bo'lib ketar ekan deydi. Endi o'sha yerda ketiladigan materiallarni, nimalarini o'z uy egasiga tushuntirib, kelishadigan joyi bor. Bu ayda bor. Ishlarni turlari qanchagacha bor? Masalan, 10 xil, 15 xil. Ha, hozirda biz o'zimiz ishlab chiqarayotgan nimada 3 xil turda chiqaryapmiz. Masalan, materiali, bunisi akril, laminat, MDF ishlaridan chiqaryapmiz. 3 xil fasonda, 3 xil materialdan foydalanib, xohlagan razmeri bo'yicha, masalan, razmer bo'yicha yasab beradi. Bularni ham narxini aytib o'tib ketdingiz. Ha. Agar laminatdan bo'ladigan bo'lsa, bu narsamiz metri 1.5 milliondan tushadi. Chunki fondli laminat bo'ladi. Rossiyskiy laminat bo'ladi unda ham.
Bunda eşidi çetleri rezini pıhı boladı. Mesela doğrusu anaqa kolda basıp, oldun kolda basıları da uncalik borçlanmaya geldi. Hazırda çok ıstınolarımız çıktı. Aşı 170 180 gram sıcaklığı şu aparattan çıkardı. Şu kadar rezimini pıhı bolu bir su ötmedi. Su şunu sebeple şu rezimini pıhıdan faydalanan diyor bu oluyor. O kurpuslarımız ne mesela faslar ya. Yani. Sizce açık görsünüz yani. Bu yıllar ya aparatta basılardı. Kolda basılmadı, aparatta basılardı. Bu ham aparatta basılardı. Su ötkizmeyelim. Ondan kromkalardan faydalanıyor. MDF materyal kaç geçiyor? MDF materyalini sopladığım bu şey sizce şimdi onda kreskelerde farkı buladı. MDF materyalinden kılan bu şey toza kreske sepemiz. Rengi ölçülmedi, boş bulmadı. Onda metrenin 3 milyon 200 milyon sondan kabul. Şimdi bu işe kendi zakes verildiği olsa hani olabilir sonuçta? Olsun nasıl Eğer zakas verildiği olsa, vadi boyunca bunu dastafkamız bir bul. Dastafkamız içi de ustun şu ümmede. Eğer vadiden Toşken geçe bugün joyu dastafkamız içi de. Oğullar yine kelişilgen halde ilacı borcu. Yengi okulu babanın kumet bir. Eğer zekas kımakçı bu şeyler, şu Telegram kanalımız, şu ekranda çıkıyken mesela numaralarımız var. Bunlar bir bana alakalı çıksaylar bulundu. Borup, anak maslahatlaştırdım noktayla, borup ölçer. Sizlerge çift yolcunu şöyle de çiz veremez. Üzülerge makul kelgen halatta mesela duhup kemik ama nokia indi bu üyde bu mebelimiz üyde egesini hoşçaya karar buldu değil mi? Mesela kimdir mikrofonu bir yerge mikrofonu koyduruş gerek. Kimdir ki koydurmak değil mi? Bu kimdir mesela duhovkani bu yerga olib bering deydi. Kim shunaqa holatlarini biz uyni egasini o'ziga qarab, hali Olsun. xohishiga qarab turib chiqarib beramiz. Xohlagan o'lchamda bo'ladi. Masalan, bu ishmi yoki masalan 210, 220 ishlarimiz bor. Har xil masalan uyda o'lchami. Masalan, podvollarga ham misol, podvolda biziki bo'yi past degan joylarga ham chiroyli qilib shu moslab, ixchamroq qilib joylab qo'yib beramiz. Şu boyunca hizmetler Uzbekistan boyunca. Uzbekistan boyunca hemen loyetlerge dastafkamız var. Lakin vadi içige bir pul dastafkamız. Uyuyor çünkü bizde aleyhi kançadır faiz bizde. Bunda hem pol 100% eşi klient özüye düşünmedi de mesela 30-40 faizini biz özümüz söyleyemiz. Yani kaysi vlogatke borçdan kat dinlendir. Hoppa. Ayfelik sizlere rasim taşa. Hazmelerini doğru çıkarabilirsin. Mesela köyündeki dizayn rasim taşa bir şey. Kıbır orası. Albatta. Mesela uzağda durup, mesela biz mesela Qashqadaryoda, yoki Surxondaryo, yoki Sirdaryo, Samarqand, şu vilayetlerde bulunan tarihde joylarını, ölçemlerini biz aytgandek holatda ölçer, kaysi fasonda, qanaqa materyalda bo'lish kerakligini aytsa, şu holatda biz yasab, tayyor holatda olib borib o'rnatib beramiz. Kelishilgan holatda. Chertyojini ham shu chizmasiga qarab turib chizamiz. O'zgartiradigan joylari bo'lsa o'zgartiramiz. Shu o'zi xohlagan fasonini tanlasa, prosta bizga aytgan razmerimizni to'shni olib bersa bo'ldi. Mana bu ishimiz plafonlik akrilik materialdan plafonlik ishimiz. Bunda chetidagi e'tibor berayotgan bo'lsanglar, barni stuga plafonlari yonadi. Akril materialdan bo'lgan bu ham buni ham chetlarida rezinli pvx eshiklarida temir ruchka original vakuum shanilari bilan zavodskoy stalishnitsasi bor rossiyskiy kafeli olib kelib oborib o'rnatishlarimiz hammasi ustanovkasi bilan agonometrini 2 million 400 ming so'mdan qilib berdik 8,5 metr joyiga tushdi. Farg'ona viloyati Marg'ilon tumaniga qo'ydik. Navbatdagi ishimiz plafonsiz Andijon viloyati Marhamat tumaniga qo'ydik. Bu ishimiz 7,5 metr joyga o'rnadi. Bu ham akril materiali. Buni metrini 2 million 200 ming so'mdan qo'ydik.
bunu ha mutlu şu oldun işlerimiz singari. Eşilerin çetleri rezmini pöğü, kafeleri, rastiski, stalış var. Müsürü bakırı, muhikası. Kafeli, o borup urnaçı ustanofkaları bilen açı faydalı metrini 2 milyon 200 bin sonundan koydu. Yarım metre joyga soplangan. Mana bu işimizni Namangan viloyatiga qo'ydik. Podvolga o'rnatganmiz. Balandligi 1.90 joyga qo'yganmiz. Unda ham shu podvolga moslab, podvolga tushadigan fasonni tanlab qo'yganmiz. Bu ishlatishga qulay holatga keltirib, iloji boricha bu ham akril materialdan bo'lgan, rossiyskiy stalishnitsa, kafel, mukasi va ishini chetlari rezinli pexi bo'ladi. Bunu metrini 2 milyon 100 mingdan qo'ydik. Solishtiradigan bo'lsak, bozordagi ishlar bilan bu zakaz qilinadigan ishlar ancha farqi bor. Chunki bozorga olib tushib qo'yilayotgan ishlar razmer jihatdan kichikroq bo'ladi. Zakazga qilinayotgan ishlar razmeri kattaroq bo'ladi. Masalan, aytaylik, masalan, past bachoylari bozorda 40 razmerda bo'lsa, yana zakazga 45 bo'lib qo'yiladi. Tepa bachoylarini hisoblaydigan bo'lsak, masalan, 30 deb bozorga olib chiqib qo'yilayotgan bo'lsa, 35 hisoblanadi. Keyin uyni o'lchamiga qarab, uyni o'lchami, masalan, balandligi har xil bo'lishi mumkin. Ba'zi klientlarimizni uy balandligi 10 ni tepasi bilan yo'q bering deb o'lchaganimiz 270, 280 yoki 260 deb chiqadi. Masalan, bozor defosonda ishlarni balandligini standart 2,5 metrga moslab turib qilishgan. Bu high-tech fasondagi ishlarimiz, masalan, yo'q, tepaga yetmasin, eshiklarimiz balandligi sal tepadagi foydalanadigan joylari teparoq, o'lkasi ikkitadan bo'lsin deyiladi ba'zi zakaz qilishadiganlar. Bunda balandroq bo'ladi. Bozordagi masalan oddiy klassik fasonimiz bilan hozirgi zakaz qilinayotgan fasonimizni 10 santimetr farqi bo'ladi balandligida. Shunchada bizda ularda hozirgi bozorda olinayotgan ishlardan ko'ra zakaz berilgan ishlar klientlarga ma'qulroq bo'lib tushyapti. Chunki sababi ko'nglidagi aytgan razmerda chiqadi, xohlagan razmerda zakaz qilishadi, lekin hisoblaganda baribir bir xil bo'lib tushaveradi. Har xil bir xil tushadi, lekin ustunlik tarafi klientni o'ziga mos kelgan holda o'lchangan razmer bo'yicha. Lekin bitta narsani aytib o'tishim kerak. Masalan, kuhnamizda ishlatiladigan mexanizmlari bor-da. Masalan, oddiy misol sharniklarimiz bor, vakuum sharniklarimiz bor, ishlarda olib aytib o'tib ketdik. Bu vakuum sharnik misol har xil bo'ladi narxi. Original iloji biz iloji boricha original Turetskiy mexanizmlardan foydalanamiz. Garantiyali 10 yilga kafolati bilan birga ol xarid qilib olamiz o'zimiz. Zakaz qilayotgan ishlarga, masalan, biz mexanizm, masalan, ruchka, oddiy ruchka yoki sharnigini, shu asosiy ishlatiladigan, masalan, roligi bo'lsa, bularni biz 10 yilga kafolati bilan olamiz. Masalan, 10 yilga garantiyasi bilan olamiz-da. Masalan, mijozda bir 10 yil ichida yo bironta o'zgarish bo'lib, bu eshiklarida, sharniklarida ishlamay qolib, boshqa bo'lsa, murojaat qiladigan bo'lsa, borib, misol almashtirib, joy-joyiga qo'yib berib kelamiz. Nafaqat biz ham shartnoma asosida ishlaymiz ular bilan ishonarlik baholasi yaxshi chiqyapti. Mexanizmlariga gap yo'q, Turetskiy mexanizmlardan foydalanyapmiz. Keyin yana bir narsani sizlarga qo'shimcha qilib o'tib ketaman. Ko'pchilik Telegram kanallarimizda obunachilarimiz bor, masalan, ular ko'pchiligi tushunmagan holda, masalan, ishlarimizni biz qo'yyapmiz-da, masalan, xalidenni, gaz plita, duxovka, vitichka shular bilan birga qo'yganimizda metri shunaqa desak, ko'pchilik tushunmagan holda bitta uy texnikalari bilan deb tushunib olishyapti-da. Shu ularsiz desak, keyin ha deb hali hafsalasi pirogan deb tuyulyapti. Hozir mana sizlar tushuntirib o'taman, vitovoy texnikalaridan tashqari xalidenlik, vitichka, misol gaz muykani agar masalan bu to'rtburchagi yoki dumalog'i bor bu ish muykalari bizdan. Endi bundan ham ko'ra yaxshiroq muyka qilinadi desa, u
klient o'zi olib kelib beradi. Biz shu mo'ykamizni narxini hisobidan chiqarib ajratib yuboramiz. Asha qimmat mo'yka yana arzon bo'lib tushaveradi klientga. Agar yo'q, bizga vitovoy texnikalari bilan kerak deydigan bo'lsa, masalan, biz hali dendiydi olamiz. Gazini olamiz, duxovkasini olamiz, mikrovalnovkasini olamiz, vitishkasini olamiz. Misol kerakli vitovoy texnikalarini olib, sotib olib, ishni o'zini narxiga qo'shamiz shuni. Lekin, buni aytib o'taman, masalan, vitovoy hali dendiydi kelishilgan holda misol, masalan, 5 millionga oldik deylik, 5 millionga olsak, biz olib turib klientga 5,5 millionga o'tkazmaymiz. Ashi 5 million o'zining tan narxida ketadi. Gazamutda shu holat. Hamma vitovoy texnikalar shu holatda. Shuni ham hisobga olib qo'yishlaringizni iltimos qilaman. Masalan, ko'rib o'zinglar misol ishimizga baho berib, masalan, zamini zakaz qilsanglar, bemalol borib o'lchab, ko'nglingizdagi qilib, xudo xolisi chiroyli qilib ishlarni o'rnatib berishga harakat qilamiz.